Yo'llarda yo'l transport hodisalarini oldini olish, harakat xavfsizligini ta'minlashda yo'l infratuzilmasini holati, yo'l belgilari va chiziqlarining ahamiyati katta. Haydovchi yo'llarda belgilarga va yo'l chiziqlariga bo'ysunib harakatlansa, xavfdan xoli bo'ladi. Buning uchun chiziqlar va belgilarning holati qoniqarli darajada bo'lishi kerak. Hozirda Farg'ona va Qo'qon shaharlaridagi avtomobil yo'llarida o'rnatilgan svetofor qurilmasi, belgilar va chiziqlarni o'rnatish, ta'mirlash ishlariga maxsus ekspluatatsiya montaj bo'limi mas'uldir. Ko'rib turganingizdek, hozirgi kunda ushbu bo'lim tomonidan bahor mavsum davrida Farg'ona va Qo'qon shaharlaridagi avtomobil yo'llaridagi yo'l chiziqlarini ta'mirlash ishlari qizg'in olib borilmoqda. Maxsus ekspluatatsiya montaj bo'limi Farg'ona shahri va Qo'qon shahridagi avtomobil yo'llariga xizmat ko'rsatadi. Ushbu bo'lim tomonidan svetofor qurilmalari, yo'l belgilarini almashtirish va ta'mirlash ishlari, shuningdek yo'l chiziqlarini ta'mirlash ishlari olib boriladi. Hozirgi kunda o'sha Farg'ona shahri va Qo'qon shahridagi mavjud yo'l belgilari to'liq nur qaytaruvchi yo'l belgilariga almashtirilgan. Shuningdek, hozirda Farg'ona shahar avtomobil yo'llaridagi yo'l chiziqlarining deyarli barchasi qaytadan chizish ishlari amalga oshirildi. Bo'lim tomonidan joriy yilning o'tgan 3 oy davomida viloyat hududidagi yo'llarda avtomobillar va piyodalar harakatini tartibga solish maqsadida 6 ta yangi svetofor qurilmasi o'rnatildi. Farg'ona shahridagi 96 ta, Marg'ilon va Qo'qon shaharlaridagi 74 ta hamda qolgan shahar tumanlaridagi 23 ta svetofor qurilmalarini ta'mirlash ishlari olib borildi. Shuningdek, ushbu davr mobaynida maxsus ekspluatatsiya montaj bo'limi tomonidan Farg'ona shahrida 36 ta yangi yo'l belgilari o'rnatilib, 88 ta yo'l belgilari zamonaviysiga almashtirildi. Joriy yilning o'tgan vaqtida harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida 2592 metr kvadrat yo'l chiziqlari, Farg'ona va Qo'qon shaharlaridagi 30 dan ortiq umta'lim maktablari oldidagi piyodalar o'tish joylari qaytadan chizildi. Albatta, yuqorida keltirib o'tilgan raqamlar birgina maxsus ekspluatatsiya montaj bo'limi tomonidan olib borilgan ishlardir. Viloyatning barcha hududlarida bu kabi ishlar muntazam ravishda olib borilmoqda. Bundan ko'zlangan birgina maqsad yo'llardagi ko'ngilsiz holatlarni oldini olishdir.